o'zimiz avvalda Mesterdan qisqacha savol so'ramoqchi edik. Futbol siz uchun nima? Hayotingizni futbolsiz tasavvur qila olasizmi? Futbol bilasizmi, futbol bu hayotimning ajralmas bir qismi. Men usiz hayotimni tasavvur qila olmayman. Futbolni hech qachon tashlay olmasam kerak. Agar salomatligimda biror muammo bo'lib qolmasa, futboldan ketmayman. Murabbiylik faoliyatimni yakunlasam ham, ekspert yoki futbol sharhlovchisi bo'lib qolaveraman. Y no me imagino una vida sin el fútbol. Murabbiylik nima? Murabbiylikning qaysi jihati yoqimli? Futbolchilar sizning aytayotganingizni qilayotgani yoqimlimi yoki yangi futbolchilar bilan yangi oilaga aylanib, o'sha yangi muxlislarga boshqacha quvonch ulashish yoqimlimi? Por supuesto que el fútbol va evolucionando, ¿no? Y mashg'ulot. Ha, men uchun eng yoqimli jarayon bu mashg'ulot. Hamma murabbiylar har xil ish olib borishadi. Ba'zilarining mashg'ulotini yordamchilari o'tkazadi va uning o'zi tepada o'tiradi. Lekin menga mashg'ulotlarga qatnashish yoqadi. Futbolchilar bilan muloqot, ular bilan shug'ullanish bu juda yoqimli jarayon. Ese contacto directo. Mister, sizni butun dunyoda, shu jumladan O'zbekistonda Valensiyadagi faoliyatingiz bilan yaxshi ko'rib qolishgan. O'shandagi tarkibingiz Santiago Canizares, Roberto Ayala, Gaiska Mendieta, Vlatko Zahovic, Pablo Aymar, Ruben Baraja. Bu nomlar siz uchun kimdan sanga anglatsa kerak. Ular bilan 2 marta Chempionlar Ligasi finaliga chiqqansiz. O'sha ajoyib jamoangizni qanday eslaysiz? Bueno, esa fue una etapa. Bu faoliyatimdagi eng muvaffaqiyatli damlar edi. O'z navbatida o'shanda Valensiya uchun ham ajoyib damlar bo'lgan. To'g'ri, men Mallorca bilan ham Yevropa miqyosidagi musobaqa finaliga yetib borganman. Lekin aynan Valensiyadagi faoliyatimdan so'ng meni ko'pchilik tanigan. Chempionlar Ligasi fantastik musobaqa. Unda qatnashib yurgan vaqtda bu sezilmagan bo'lishi mumkin, lekin vaqt o'tgan sayin odam o'sha damlarni eslab rohatlanadi. Una de las dos, ¿no? Pero bueno, no pudo ser. Ayniqsa ikkinchi final dramatik tarzda kechganda, San Siroda hal qiluvchi penaltini Mauricio Pellegrino hal qiluvchi zarbani bera olmaganda qanday ahvolga tushgansiz? En el momento de los penales, penaltilar seriyasida bir kishi nimanidir hal qilishi qiyin. U vaqtda faqat omad va futbolchining ruhiy holati ko'p narsani hal qiladi. O'shanda Bavariya 3-chi penaltini ura olmadi va bizda yutish imkoni paydo bo'lgani haqida o'ylay boshladim. Chunki men uchun seriyadagi eng muhim zarba aynan 3-chisi hisoblanadi. Agar birinchi zarbada adashsangiz, xatoni tuzatish uchun yana 4 ta imkoniyat bo'ladi. Ammo 3-chi zarbada adashish mag'lubiyatga yetaklaydi. Afsuski, o'shanda bizga omad yetishmadi. Hamma Pellegrino'ning penaltisini eslab qolgan, lekin seriyada bir kishi hal qiluvchi bo'la olmaydi. Bu vaqtda futbolchilarda juda katta bosim bo'ladi. Bunday vaqtda tajriba biror jamoaga ustunlik beradi. Shuning uchun ham tajribali futbolchilari bor jamoalar ko'proq sovrin yutishadi. Detalle que cuenta a favor. Yevropada ko'plab kuchli jamoalar ishlagansiz va qo'l ostingizda o'ynagan qaysi futbolchini eng kuchli deb bilasiz? Pablo Aymarmi, Luis Ronaldomi, Gaiska Mendieta yoki Muhammad Saloh? Es una pregunta complicada. Bu savolga javob berish qiyin. Bu futbolchilarning hammasi o'zgacha yigitlar edi. Ulardan birortasini tanlash bu adolatsizlik bo'ladi menimcha. Bunday futbolchilar bilan ishlash sizga qo'shimcha mas'uliyat ham yuklaydi. Axir o'rtachasi bilan yuqori darajadagi futbolchilarning farqi kattada. Masalan, Ronaldoni olaylik. Unga ko'rsatmani boshqacha tushuntirish kerak. Ronaldo hammasini oldindan biladi. Bunday futbolchilarga buyruq berib bo'lmaydi. Ularga shunchaki yo'l-yo'riq ko'rsatish kerak. Shuni o'zi yetarli. Masalan, Ronaldoga birga bir vaziyatda chiqib borganda nima qilish kerakligini o'rgatishdan ma'ni yo'q, chunki u hammasini biladi. Ha, u katta figura va unga shunchaki yo'nalish berish mumkin xolos. Ammo futbolchi texnik jihatdan har qancha kuchli bo'lmasin, u jamoaning bir a'zosi va unga kombinatsion ko'rsatma berish kerak. Yana takrorlayman, siz sanagan futbolchilardan birortasini ajratib ko'rsatish bu to'g'ri ish bo'lmaydi. Elegir a uno sería injusto. O'sha Valensiyada siz bilan ishlagan futbolchilar hozir murabbiy bo'lishdi. Masalan, Mauricio Pellegrino Valensiyada ishladi. Hozir Leganesdan murabbiy, Pablo Aymar Argentina milliy jamoasidan murabbiy va Didier Deschamps Fransiya bilan jahon chempioni bo'ldi.
Shogird murabbiylaringiz bilan gaplashib turasizmi? Sí, tengo contacto. Ha, ular bilan gaplashib turamiz. Tez-tez emas, lekin muloqotda bo'lib turamiz. Pellegrino mashg'ulotlar haqida ko'p savol berardi. Keyin bilsam, u mashg'ulotlar jarayoni haqida konspektlar yozib borar ekan. U nafaqat mendan, balki o'zi bilan ishlagan boshqa murabbiylarning ham mashg'ulotlarini yozib borgan. Masalan, Barselonada Van Galning mashg'ulotlarini. Bilasizmi, Pellegrino hamda Deschamps'ning murabbiy bo'lishini taxmin qilish mumkin edi. Desham men bilan Valensiyada ishlaganida allaqachon jahon chempioni bo'lgandi. Qancha ko'p mukofot yutgan bo'lsa-da, u juda kamtar edi. Masalan, u Valensiyada asosiy tarkibda tushmaganida ham o'zini seniorlarcha tutardi. Shu bois u murabbiy sifatida jahon chempioni bo'lganida juda xursand bo'ldim. De los jugadores que más me sorprendió a mí la humildad que tenía. Endi O'zbekistondagi faoliyatlarga kelsak, O'zbekiston milliy jamoasining taklifini qanday qabul qildingiz va bu vaqtda sizga qandaydir qiziqarli voqea bo'ldimi O'zbekiston terma jamoasi taklifini qabul qilishingiz vaqtida? Siempre que yo tengo que tenido, una oferta de trabajo. Bilasizmi, menga har qanday taklif bo'lsa, nimaga yo'q deb o'ylab ko'raman. Chindan ham, nega yangi chaqiruvlarda o'zimni sinab ko'rmasligim kerak deyman. O'zbekistondan taklif bo'lganda, menga jamoaning maqsadi jahon chempionatiga chiqish ekanini aytishdi. Aynan shu maqsad sabab men rozi bo'ldim. Menga boshqa jamoalardan ham takliflar bo'lgandi. Masalan, AQSh, Kosta-Rika, Kolumbiya milliy jamoalaridan. Lekin men qarshingizdaman. Amerika, Kosta-Rika, incluso Kolumbiya, yaqa estoy. Oxirgi vaqtlarda O'zbekiston terma jamoasi futbolchilarini ismi bilan chaqirayotganingiz ko'pchilikni e'tiborini chaqiryapti va bu narsa qaysidir ma'noda siz endilikda o'zbek futbolining odami desak bo'ladimi? Futbolimiz bilan yaxshigina tanishdingizmi? Yo soy uzbeko. Men o'zbekman. Yangi odam sharoitga moslashishi kerak, lekin unga ham moslashishlari juda muhim. Men o'zbekman deyishim g'alati tuyulishi mumkin, lekin men bu millatning qanaqa ekanini, uning xarakterini o'rganishim kerak. Bunga intilmasam, ishlashga qiynalaman. Men bozorlarga borishim, ovqatlanish joylariga borishim, shu yerning odamlari kabi yashashim kerak. Men futbolchilarimni klubdagi kabi har kuni ko'ra olmayman va bu moslashishimni biroz qiyinlashtirishi mumkin. O'z navbatda mening ham talablarim bor. Men ba'zan siz qanday murabbiy bilan shartnoma imzolaganingizni bilasizmi deb so'rayman. Bu bilan o'zimni katta tutayotganim yo'q. Bu narsa xayolimga ham kelgani yo'q. Shunchaki men bilan birga ishlayotgan insonlar mening kim ekanimni, qanday inson ekanimni bilishini istayman. Balki siz doim kuladigan murabbiyni xohlagandirsiz, lekin men har vaqt ham kulib tura olmayman. Balki siz murabbiy tanlashda adashgandirsiz. Har qancha g'alati tuyulmasin, men o'zimni o'zbek deb hisoblashim kerak. To'g'ri, bu uchun tilni o'rganishim kerakdir, lekin men qo'limdan kelganicha shu millatning odamiga aylanishga intilaman. Men 33 million odamdan menga moslashishini talab qila olmayman axir. Men 60 balki 70% bu millatga, bu futbolga moslashishim mumkin, lekin 30% menga ham moslashishlarini istagan bo'lardim. Yo me adaptaré el 60-70% y un 30. O'zbekiston milliy jamoasiga futbolchilarni chaqirish jarayoni qanday kechadi va Ektor Kuperning kengaytirilgan tarkibi degan gaplar bo'lishadi va bu rostdan ham kengaytirilgan tarkib bormi va bu qanchalik keng O'zbekiston chempionatining barcha kuchli jamoalaridagi barcha kuchli futbolchilarni ko'rishga ulguryapsizmi o'yinlarni? Nosotros hacemos un seguimiento de todo el fútbol. Albatta, o'zbek futbolidagi hamma jarayonlarni kuzatib boraman. Xorijda o'ynayotgan futbolchilarni ham kuzataman va ularni o'zaro solishtiraman. Ba'zan menga mana bu futbolchi klubida zo'r o'ynayapti deb qolishadi. Men albatta bu futbolchini kuzataman, lekin u mening jamoamda boshqa vazifani bajarishini so'rashim ham mumkin. Yangi futbolchilar kelishsa, ularga ko'rsatma beraman. G'oyalarimni tushuntiraman. Ular 3-4 kun ichida jamoaga moslashishiga harakat qilaman va yangi futbolchilarni boshqalar bilan solishtiraman. Barcha jamoalarimda shunday ishlaganman. Misr milliy jamoasida ishlagan vaqtimda ba'zi futbolchilarni chaqirganman va ular o'z klublarida hatto o'ynashmagan ham. Lekin ular men aytgan ishlarni qilib bera olishgan. Hamma murabbiyning o'z qarashlari bor. 33 millionta o'zbekistonlik
jamoani o'zicha tushunishi mumkin. Xuddi shunday mening ham o'z qarashim bor. Doim o'yinchilarni sinab ko'rish kerak. Har qancha vaqtimiz kam bo'lsa-da, ko'proq futbolchilarga imkon berish kerak deb hisoblayman. Bizning terma jamoa tarixida har qanaqa o'ynaydigan jamoa bo'ldi. Himoyaviy o'ynaydigan, himoyaga bitta gol urib yotib oladigan jamoa bo'ldi. Hujumkor jamoalarimiz bo'ldi. Hujumga o'tib ketib, 6 talab gol o'tkazgan jamoalarimiz bo'ldi. Lekin O'zbekiston Avstraliya o'yinidan keyin Osiyo Kubogidagi biz yangi jamoani kashf qildikki, tartibli va Osiyoning grand jamoalariga ochiqchasiga bosim o'tkazadigan sifatli jamoani ko'rdik. Pressing bilan maqtanadigan jamoamiz bo'lmagan, chunki futbolchilarimizning jismoniy holati bunga javob bermagan va o'sha Avstraliya bilan o'yinda ko'rdikki, biz Osiyoning grand jamoasiga, Osiyoning amaldagi chempioniga bosim o'tkazdik. Qanday kechdingiz shunga? A ver, siempre se habla de bizning qanday uslub tanlashimiz o'zbek futboli nimani xohlayotganiga bog'liq. Biz nimani xohlayapmiz? Bizdan ham to'p nazoratini, ham chiroyli o'yin, ham natija talab qilishlari mumkin. Men ham shunday bo'lishini xohlayman, lekin bu oson emas. Biz avvalo o'zimizni qanday holatda ekanimizni bilib olishimiz kerak. Biz hujumni yaxshi ko'radigan futbol vakili deyishingiz mumkin, lekin avvalo himoyalanishni bilishimiz kerak. Biz o'yinlarni tahlil qilib, yakuniy taktikani tanlaymiz. Biz natijaga erisha olmasak, demak, nimanidir o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Men jamoani raqobatbardosh qilishga intilaman va bunga kuchli raqiblar bilan o'ynabgina erishish mumkin deb hisoblayman. Bunday o'yinlarda biz eksperimentlar qilishimiz va bu tajribalar samara bermasligi ham mumkin. Aytaylik, biz Urugvayga qarshi o'ynadik. Ular dunyoning 6-chi jamoasi va bunday jamoaga qarshilik qilish qiyin. Biz 2 yildan keyin ham Urugvay bilan o'ynasak, albatta yaxshi tomonga o'zgarish bo'ladi. Men bejizga sabr qilish haqida ko'p gapirmayman. Biz qilayotgan barcha tajribalar o'yinni yaxshilash uchun qilinadi va ular asosidagina xulosa chiqara olamiz. Bizning asosiy maqsadimiz bitta: Qatardagi Jahon Kubogiga yo'llanma olish. Suriya bilan o'rtoqlik o'yinida bir jihatni ko'rdikki, tayanch zonasida, ya'ni oporni zonada Hamrobekov va Oston O'runov o'ynadi va Odil Ahmedov oldiroqqa chiqqan holda harakat qildi va bitta golga assistentlik qildi. Endi Odilning yoshi o'tib borayotganini hisobga olgan holda Odilni endi oldinroqqa o'tkazish samarali deb hisoblayapsizmi va bu Suriya bilan o'yinda bu samara berganini ko'rdik? No, a ver, voy a dar una explicación muy cortita. Yo'q, ozroq tuzatish kiritmoqchiman. Men tayanch zonasidagi futbolchidan hujumga o'tishini so'raganimda, buni himoyani unutish evaziga amalga oshirishini istamayman. U himoyaga qaytishga ham tayyor bo'lishi kerak albatta. Masalan, Odilga tayanch zonasida faqat hujumlarni qaytarib, orqaroqda o'ynash qulaydir, ammo biz undan faqatgina himoyalanishda foydalanishimiz kerak emas. Muxlislar bu chiziqda boshqa futbolchilarni ko'rishni xohlar balki. Biz balansni ushlashimiz kerak. Yoshlar va tajribali futbolchilar o'rtasidagi balansni, ayniqsa markazda. Siz uchun qanot himoyachilarining xizmati qanchalik muhim? Masalan, Osiyo Kubogida biz hujum qilishimiz kerak bo'lgan o'yinlarda Akmal Shorahmedov o'ng qanotda o'ynadi. Himoyalanishimiz kerak bo'lgan vaqtda Davron Hoshimov o'ynadi. Hozirgi yig'inimizda ham Hoji Akbar Alijonov maydonga tushganda Shimoliy Koreya bilan o'yinga juda yaxshi faol bo'ldi, lekin yana Turkiya bilan yoki Suriya bilan o'yinda Davron Hoshimov o'ng qanotda o'ynab, himoyalanishga ko'proq e'tibor berdi. Siz ideal himoyachi qidiryapsiz deb o'ylashingiz mumkinmi? O'ng qanot himoyasida bunchalik ko'p o'zgarishlardan. No, a ver. Yo'q, bunday demagan bo'lardim. Albatta, qanot himoyachisining ham himoyada yaxshi o'ynashi, ham hujumga vaqtida qo'shilishi ideal variant bo'lardi. Lekin ikkita vazifani ham yaxshi bajaradigan futbolchi Manchester Unitedda o'ynashi kerak. Lateralarning foyda berishi murabbiylarning qanday taktika tanlashiga ham bog'liq. Murabbiy doim yangi futbolchilarni izlashi va kuzatishi kerak. Lekin Davron faqat himoyaviy o'yinlarda kerak deb aytmagan bo'lardim. Yo'q. Yaqinda aytdim-ku, bizda jamoaning minimal asosi shakllangan. Shunday bo'lsa-da, biz futbolchilarni izlashda davom etamiz. Siz uchun qanday markaziy himoyachi yaxshi? Kelgan to'pni faqat havodan keladigan to'pni qaytarib yuboradigan va qaysidir ma'noda qoyaga o'xshab turadigan markaziy himoyachimi yoki to'pni hujumni boshqaradigan birinchi pasi bo'lgan markaziy himoyachi ma'qulmi? Yo prefiero central. Que tácticamente entienda cómo es la cosa. Markaziy himoyachi juda muhim futbolchi. U avvalo texnik, taktik talablarga javob berishi kerak. Ular himoyani boshqarishadi. Biroq futbolchi murabbiyning barcha talablarini bajarishi ham imkonsiz. Shu sabab u futbolchidan foydalanishni bilishi kerak deb o'ylayman. Ba'zi futbolchilar texnik jihatdan yaxshi, lekin ular taktik jihatdan ham ko'ngildagidek bo'lishi kerak.
taktik tayyorgarligi esa bu murabbiyning ishi. Masalan, menga to'pga chiqishda yaxshi o'ynaydigan darvozabon kerak. O'z navbatida oyoq bilan yaxshi o'ynaydigan darvozabon ham zarar qilmaydi. Gol o'tkazmaydigan darvozabonni kim ham xohlamaydi deysiz. Afsus, bunday futbolchilar juda kam. Yaqinda bir jamoaning murabbiyi aytdiki, ikkita futbolchimiz Kuperning nazariga tushgan haqida eshitib, hali tarkibga chaqirilmagan, shunchaki mana shu futbolchilar haqida qiziqqanini eshitib, maydonda juda ham boshqacha o'ynashni boshladi va maydonda o'yinni ko'rdikki, rostdan ham o'sha futbolchilar jonini berib o'ynayapti. Siz boshqa, masalan, Samarqanddagini, Buxorodagini yoki boshqa viloyatlardagi jamoalarning o'yinini ko'rsangiz, o'sha jamoaning futbolchilari o'zining darajasini ham yuqori o'ynay olishini bilasizmi? Yo creo que todo jugador de Uzbekistán que juega en su equipo debería Chempionatda o'ynayotgan futbolchi milliy jamoaga chaqirilish haqida o'ylashi kerak. Ular menga qarab qolishi kerak emas. Tushunyapsizmi? Doim milliy jamoaga nomzod ekanini his qilib o'ynashi kerak. Unda keyingi safar 1500 kishidan iborat tarkibni e'lon qilaman. Agar bu o'sha 1500 ta futbolchining o'ynashiga ijobiy ta'sir ko'rsatsa, shunda o'yinlar ham qiziqarli kechsa kerak. O'zbek futbolida siz tuzatishni xohlaydigan, aynan terma jamoada qaysi jihatni o'zgartirishni juda ham xohlaysiz va o'sha rivojlanish belgilab berayotgan rivojlanish bosqichining asosiy omiliga aylanadi? No, yo no creo que tenga la capacidad para corregir cosas. Menda nimanidir o'zgartiradigan imkoniyat bor deb o'ylamayman. Qayerga borsam, moslashishga odatlanganman. To'g'ri, ba'zi o'zgartirishlar borasida tavsiya berishim mumkin. Hozirda milliy jamoaga yaratib berilgan imkoniyatlardan mamnunman. Mendan o'zbek futbolchilarining harakatlaridan qoniqmayapsizmi deb so'rashadi. Yo'q, nega endi? Ular menga ma'qul. Yigitlar yetarlicha yugurishadi. Ba'zan keragidan ortiqroq ham yugurishmoqda. Oxirgi savolimiz, ultima pregunta. Siz o'zbek futbolini, o'zbek futbolchilarini, o'zbek futbol muxlislarini yaxshi ko'rib qoldingizmi? Muy bien. Yo el otro día Bizning muxlislar juda yaxshi. Aynan oxirgi 2 ta o'yinda ular jamoaning o'yiniga ijobiy ta'sir qilishini ko'rdik. Muxlislar bizni qo'llab-quvvatlashini, bizga ishonishini xohlaymiz. Muxlislarning stadionga kelishi va ularning kayfiyati esa bevosita bizga bog'liq. Biz yaxshi o'ynasak, ularning kayfiyati yaxshi bo'ladi. Futbolchilar haqida gapiradigan bo'lsam, jamoa kimgadir yoqmasligi mumkin, lekin ularning harakatlari meni qoniqtirmoqda. Ularning xarakteri menga ma'qul. Jamoada ichki muhit yaxshi deya olaman. Yana takrorlayman, muxlislarning kayfiyati bizga bog'liq. So'zim oxirida murabbiy har qancha kuchli bo'lmasin, yolg'iz hech narsaga erisha olmasligini ta'kidlamoqchiman. Biz birgalikda harakat qilsakgina natijaga erishishimiz mumkin. Eng avval natija haqida o'ylagan holda maqsad tomon birgalikda harakat qilishimiz kerak. Nadie está pidiendo que no haya resultados. Rahmat, mister, umid qilamiz sizning obyektivkangizda O'zbekistonni birinchi bo'lib jahon chempionatiga olib chiqqan murabbiy degan band ham qo'shiladi. Sí, sí, señor, ¿por qué no? Rahmat, rahmat.